oshxonaning baxtqaro direktori birinchi topshiriq juda g'alati bo'larkan bir tomondan quvonchim ichimga sig'may sakrab uyingga tushry yiga tushioray deyman ikkinchi tomondan bordiyu ishni buzib qo'ysamchi deb o'zimdan o'zim andak üzüm qo'rqib ham turibman yuragimni hovuchlab shikoyatni qayta qayta o'qiyman Katta saroy rayon militsiya bo'limining boshlig'i polkovnik o'rtoq usmonovga ro'hat oshxonasida ovqatlanib hamisha joni azobda yuruvchi bir guruh xurandalardan shikoyat biz siz hurmatli boshliqqa shuni yozib ma'lum qilamizki 12 sonli oshxonada institut studentlari poliklinika va dorixona xizmatchilari mahalla ahlining katta kichik mehnatkashlari ovqatlanib kelamiz bu oshxona emas azobxona ovqatlari shunaqangi bemazaki tarifni hech keltirib bo'lmaydi buning ustiga cho'mishdan ham qoqib qolishadi shu oyning boshida shahar savdo inspeksiyasiga shikoyat qilgan edik u yerdan kelib tekshirish o'tkazishuvdi hoyrandalarning haqidan 30-35 besh foizini urib qolinayotgani ma'lum bo'ldi biz mana endi qo'li egri oshpazlar ta'zirini yeydi deb turgan edik yo'q bunaqangi voqea yuz bermadi hammalariga bittadan xayfsan ulashib chiqishdi agar shunaqangi hayfsandan mingtasini ipga tuzab bo'yniga osib qo'yganingizda ham bu davlamachilarga zixirdek ta'sir qilmaydi negaki ular uchun xayfsan bilan tashakkurning farqi yo'q biz bir gruppa o'qituvchilar vrachlar studentlar va boshqa ko'ngli to'lmay yurgan xo'randalar siz boshliqdan oshxonada tartib o'rnatishga yordam berishingizni so'raymiz qambarov qosimov qodirov va boshqalar bu shikoyatni kechasi bilan qayta qayta o'qib o'qiyverib ishonsangiz qos yodlab oldim yodlab oldim oldimu ertasiga kunduz soat 1 gacha ishni nimadan boshlashni bilmay garang bo'lib o'tiraverdim nihoyat avval borib shu oshxonada ovqatlanaman mazali mazasizligini o'zim sinab ko'raman so'ngra taomlarning hammasidan oz ozidan olib shaharning bo'sh laboratoriyasida tekshirtirib ko'raman degan qarorga keldim oshxona g'alaba xiyobonining shundoqqina yonginasida ko'p qavatli uyning ostida ekan odamlar shunaqangi ko'pki xuddi vokzalning chipta xonasiga o'xshaydi avval qo'yilgan vitrinalarni ko'zdan kechirdim kotlet qirq ikki tiyin lag'mon o'ttiz sakkiz tiyin palov oltmish uch tiyin hammasi joyidagiga o'xshaydi bufetga o'tdim boshiga oq surtdan xaltacha kiyib olgan burni peshonasi terlab turgan baqaloq bir yigit qo'yliga qo'li tegmay xizmat qilyapti birov baroq birovga pirojhka yana bittasiga konfet uzatyapti norozilik yo'q hammasi sikecha yupsiz kassani ham ko'zdan kechirmoqchi bo'ldim o'n 18 yoshlardagi bitta qizcha o'tiribdi shunaqangi ozg'in shunaqangi nimjonki xuddi shu oshxonaga kirgandan buyon ovqat berishmaganga o'xshaydi ammo nozik barmoqchalari shunaqangi tez shunaqangi aniq ishlayaptiki xuddi sehrgarga o'xshaydi eshitaman deb so'radi mendan yaqinga borganimda bir portiya lag'mon dedim shoshilib non ham olasizmi yo'q 38 sakkiz dedi qiz chek uzatib qirq tiyin qoling deb iltimos qildim qo'lga tushirmoqchi bo'lib rahmat yig'ib yursangiz muzqaymoq olib yeysiz shunday deb qizcha ikkita bir tilik uzatdi lag'monni olib chekkaroq bir yerga o'tirdim Endi boshlagan edi. 55-60 yoshlardagi bir odam bir qo'lida kotlet boshqasida shavla keltirib yonimga o'tirdi yuragim etib ketgandek bo'ldi bu odamning nimasidir yo qori pochchamga velosiped minib qochgan o'sha ustozimga juda o'xshab ketardi yo'gei qoripochchamning ko'kslariga tushib turardi Qo'llarida tasbih, boshlarida savatdek salla bo'lardi bu odamda bo'lsa soqol degan narsa yo'q qip qizil kuysa boshida shlyapa ko'ksida tuguni mushtumdek keladigan gulli galstuk yo'q yo'q bu butunlay boshqa odam tuu dedi yonimga o'tirgan odam qo'shiq bilan tarelkani bir urib shu ham ovqat bo'ldiyu rostini aytsam men ham yeyolmay o'tiribman dedim boshimni ko'tarib lag'mon emas mag'zava men kotlet yeb olsam bilmadim nimani solib berishibdi deb yomonladi yana yonginamdagi xo'randa aylasiga go'sht o'rniga baqlajon solishibdi de. dedim men uni ko'proq gapga solish uchun o'g'ri bo'l insofli bo'ldan, nomar", dedi begona odam battar tutaqib taomlarning bemazaligi xususida ikkimizning fikrimiz bir joydan chiqib qoldi 10 minut chamasi oshpaz va kassiru direktorgacha aralashiga yomonlab guriga g'isht qaladik mana siz militsiya xodimisiz dedi suhbat boshim qizishib nega shunaqangi yolg'ichlarga chora ko'rmaysizlar ehtimol ko'rarmiz yo'q sizlar chora ko'rmaysizlar shikoyatni eshitib chakkangizni qachib teskari qarab ketaverasizlar aksincha men chora ko'rgani keldim ishonmayman ishoning mana cho'ntagimda mehnatkashlarning shikoyati ham turibdi de. demak chora ko'rasizmi ko'ramiz bo'lmasa yuring ichkariga kiramiz alohida xona bor o'sha yerda bafurja gaplashamiz men ishimga yordam tegadigan diga sherik topilgandan o'zimda yo'q sevinib ketdim o'zi omadi bor yigitmanda biror ishga qo'lgudek bo'lsam mana shunaqa o'z-o'zidan öz, o' ketaveradi. zalning to'rida kichkinagina xona bor ekan o'sha yerga kirib eshikning ichidan berkitib oldik avvalo tanishib olaylik ismim odil familiyam abbosov ism shariflari Xoshimjon riziyev Xoshimjon, men boshxonaning baxt qaruv direktori bo'laman a beixtiyor o'rnimdan turib ketdim qo'rqmang sekingina yelkamdan bosib qo'ydi baxtiqaro direktor men sizning ishingizga xalaqit bermoqchi emasman aksincha yordam bermoqchiman men ukagina bu yerda yakalanib qoldim menga yordam kerak yordam bering direktor bo'lib kelganimga 6 oy bo'ldi olti oydan buyon ovqatlarni lazzatli qilish uchun kurashaman ammo bu yerda ikkita pixni yorgan g'irrom oshpaz bor biri milliy taomlar bo'yicha biri milliy taomlar bo'yicha ikkinchisi yevropacha taomlar bo'yicha bosh oshpaz bo'lib olishgan har birining 5 tadan shogirdi bor o'nta shayton birlashib olsa direktorning qo'lidan hech ish kelmas ekan men chiday olmaganimdan yaqinda xoyrandalarga aytib shahar savdo inspeksiyasiga shikoyat yozdirdim afsuski undan ham naf chiqmadi bittadan hayfsan bilan qutilib ketishdi o'rtoq serjant sizga to'liq ishonsam bo'ladimi militsiyaga ishonmasangiz unda kimga ishonasiz dedim sal achchig'im chiqib rahmat ming rahmat sizga ukam siz aytadigan sirim shuki haligi oshpazlar har kuni yuz so'mdan pul ishlab ketishadi shogirdlari yigirma beshdan olishadi yo'g'e dedim ishonmay rost aytyapman bu baloxo'rlar har qanday odamni darrov sotib olishadi lekin sizdan ham qo'rqib turibman hoshimjon ro'ziyev sotiladiganlar xildan emas stolni mushtlab o'rnimdan turib ketdim baribir sizni ham tuzlab jo'natishadi har ehtimolga qarshi ogohlantirib qo'yapman ko'ramiz kim kimni tuzlar ekan siz hushyor yigitga o'xshaysiz ko'zlaringiz chaqnab turibdi Yosh sizda, olovsiz olov yaqinda eng shumarib ishga astoydil kirishdim mehnatkashlarga aytib yana shikoyat yozdirim. militsiyaga jo'natinglar xalq davlat manfaatini o'sha yerda himoya qilishadi dedim shikoyat haligacha bormabdida cho'ntagimdan shartta shikoyatni chiqarib baxt qaruv direktoriga uzatdim u shikoyatnomani o'qiyapti-yu, men bo'lsam bechora odalakay, bitta o'zingiz o'nta shaytonga qarshi nima ham qila olardingiz og'ir ahvolga tushib qolgan ekansiz nega darrov mening boshlig'imga uchramadingiz ha mayli hal ham kech emas ta'zirini berib qo'yamiz deb o'ylayman unga rahmim keladi ko'nglini dog'dek ko'taradigan biror gap aytmoqchi bo'laman bu vrachlarni taniyman dedi odil aka shikoyatni menga uzatib mana bu qambarov degani tish doktori bo'lib ishlaydi qo'li juda yengil har qanday baquvvat tishni ham bir siltaganda sug'urib oladi qodirov bo'lsa xirurg xuddi sizga o'xshash adolatparvar xushyor yigit bo'lmasa endi amaliy ishga o'tsak men tayyorman tekshirib ko'rish uchun taomlardan qachon olasiz ertaga olsami deb turibman yo'q yo shanba yo yakshanba kuni olasiz negaki shanba va yakshanba nazorat qiluvchi jamiki idoralar berk bo'ladi sulaymon o'ldi devlar quturdi deb bu shaytonlar o'g'irilikni uch to'rt barobar ko'paytirib yuborishadi keyin o'rtoq serjant bunchalik soddadillik qilmang nima qilibman oshxonaga kirib vitrinadagi taomlarning narxini tekshirib yuribsiz sizning nima maqsadda kelganingizni men darrov sezdim oshpazlar mendan oldinroq sezishgan bo'lsa kerak tezroq bormasam ichkariga tortib ketishadi deb darrov oldingizga keldim o'rtoq <laughs> serjant iloj bo'lsa o'zingizdan oldin oshxonaga begona odamlarni kiritib taomlarni o'shalarga oldiringda keyin tappo bosing bu maslahatingiz ham ma'qul dedim ich ichimdan sevunib keyin o'rtoq serjant yana bir <laughs> narsani aytmoqchiman bu yerda shikoyat daftari ikkita yuritiladi bittasiga faqat maqtovlarni yozdirishib mukofot olishadi ikkinchisiga faqat shikoyatlarni yozdirishib uni hech kimga ko'rsatishmaydi ikkovi ham bufetchida turadi o'rtoq serjant yana bir iltimosim bor <laughs> lekin yo'q <laughs> demasangiz aytaman yo'q demayman bufetchini ham qo'shib tekshirsangiz dedi odil aka garchi <laughs> xonada ikkimizdan boshqa odam bo'lmasa ham gapimizni birov eshitmayaptimi degandek u yoq <laughs> bu yog'iga <laughs> qarab oldi keyin shivirlab davom etdi aslida o'g'ri boshi shu mehnatkashlarning yonini olganim uchun meni ishdan oldirib tashlamoqchi birorta to'g'ri ishi yo'q arog'i konyak hammasi yasama yigirma gramm aroqqa sakson gramm suv qo'shmasa kechasi uxlay olmay chiqadi juda ochko'z ekanku ochko'z ham gapmi hozir sinab ko'rishimiz ham mumkin chiqib ikki stakan aroq keltiring men chiqsam tozasidan beradi xumpar qalay bo'larkin yana sodda qilyapsiz a urishib bergandek bo'ldi baxtiqaro direktor sodda degan gapni eshitib juda ham unchalik emasligimni isbotlash uchun shartta chiqib burni terlab turgan baqaloq bufetchidan ikki stakanni to'ldirib aroq keltirdim barakalla mard yigit ekansiz xursand bo'lib dedi direktor endi bir stakanni ichib ko'ringa zig'ircha maza topsangiz betimga tupurib yuboring men umrimda aroq ichgan emasman e'tiroz bildirdim odil aka qo'l siltadi bu aroq emasku baribir icholmayman odil aka hafsalasi bir bo'lgandek o'rnidan turib tez tez yurib chiqib keta boshladi men sizni mard yigit deb sirlarimni oshkor qilib o'tiribman-a. ish boshlash oldidan ishonchli yordamchidan ajralib qolishdan qo'rqib bir stakan aroqni shartta ichib yubordim qalay orqasiga qaytib so'radi direktor juda bemaza narsa ekan dedim aftimni bujmaytirib ofarin hushyor yigitsizda darrov sezdingiz boshqa joyda aroq ichsangiz huzur qilasiz kayf qilasiz bu bo'lsa odamning ko'nglini aynitadi nomard o'g'ri bo'l insofli buni bunisini ham ichib yuboring oshqozon to'lsa ko'ngil aynishingiz bosiladi bo'lmasa kechgacha yo'q boshim aylanib ketyapti shuning uchun ham iching deyapmanda mard yigit ko'ngil bosiladi barakalla ofarin lekin azamat yigit ekansiz siz bilan har qanday ishni bajarsa bo'lar ekan. qani endi militsionerlarning hammasi sizdaka bo'lsa bir nafasdan so'ng chindan ham boshimning aylanishi to'xtadi yu ko'nglim tog'dek ko'tarilib ashula aytgim kela boshladi odil akaning peshonasidan o'pib sizning bu xizmatlaringizni militsiya hech qachon unutmaydi deb xitob qildim ashula aytib beraymi shoshmay tursangiz hali o'yinga ham tushib berasiz uka degandik bo'ldi odil aka keyin nima bo'lganini bilmayman